Tigoga qiziqqanlar bo'lsa. Yili nechi ekan, aka, buni? 98, aka. 98. Gaz pazi bormi buni? Yo'q. Assalomu alaykum. Benzinda, 98-yil. Ha, mumkinmi yo mumkin emasmi? 98. Yurganichi buni? Yurgani 834 ming. 834 ming. Краска si полный bo'lgan. Assalomu alaykum. 50% краска si bor. 50% bor. Nechi pul deyapsiz, aka? 1800 kamroq deyapmiz. Qanchaga bermadingiz? Bozorda so'rashgan yo'q. So'rashgan yo'q. 1,5 ga bermadim. Farg'onada. Yo'q, uyda. Ha, uyda 1,5 ga bermadingiz. Qayerda mashinasi, aka, bu? Tagi Toshkentniki. Tagi tosh. Генеральный bo'laveradimi? Kimni nomerini yozib olaylik? Yarim yil bor. Kimni nomerini yozib olay? Nechi? 91lik. 91lik. 682 682 27 77. 27 77. Qancha, aka, oxiri taqalgani? 16 taga berib yuboramiz. 16 taga berib yuborishar ekan. Arzonroq, teka so'rashganiga. Mana, qiziqqanlar bo'lsa.